Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bugun biz sizlar bilan RJ45 konnektori orqali set kabel yasashni o'rganamiz. Buning uchun bizga nimalar kerak bo'ladi va bu qanday qilinadi, qaysi usullarda qilinadi? Ushbu haqida sizlar bilan to'xtalib o'tamiz. Videomizni oxirigacha kuzatib borsangiz, bu ushbu YouTube kabellarning, ya'ni kompyuterlarning setga ulash uchun ishlatiladigan kabellarni qanday qilinishi haqida o'rgataman. Diqqat bilan e'tibor bering. Ekranda ko'rib turganingizdek, ushbu kabellarning ikki xil yo'nalishda tiplarda ulanish haqida formula ko'rsatib o'tilgan. Ya'ni biz bilamizki, YouTube kabellarda 8 ta simdan iborat bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, A tip va B tip. A tipda ko'rsatilgan usullar. Birinchi boshida och yashil va to'q yashil. Undan so'ng och sariq rang va to'q ko'k, och ko'k, sariq rang va och jigar rang va to'q jigar rang uslubida ko'rsatib o'tilgan. Ya'ni bunda bizga 1 2 3 6 uslubida kerak bo'ladi. Bizga aynan kerakli simlar to'g'ri ulanganligini e'tibor berishimiz uchun 1-chi, 2-chi, 3-chi qatordagi va 6-chi qatordagi simlarga e'tibor berishingizni so'rayman. B tipda bundan biroz farq qiladi. Yashil simning o'rniga och sariq simdan foydalanishgan. Bu uslubda hozirda hatto zavodlardan chiqayotgan zavodskoy setovi kabellar ham ushbu yo'nalishdan foydalanadi va o'zimizning hozirgi kompyuterchilar orasida ham set kabellarni abjim qilayotganda ushbu yo'nalishdan foydalanadi. Hozir men sizlarga ushbu yo'nalish qanday ekanligini ko'rsatib o'taman. Mana bu ko'rib turganingiz o'sha zavoddan chiqqan tayyor holatdagi setovi kabel, bu RJ45 konnektoriga ulangan holatda turgan YouTube kabeli hisoblanadi. Ammo zavoddan chiqayotgan kabellarning bir qancha qismlari, ya'ni kamchilik qismi ma'lum bir sabablarga ko'ra brak holatda ham chiqadi. Sababi bu yerda quyma bo'layotgan holatda ichidan chiqqan 8 ta simni ortiqcha quyma berilganligi oqibatida konnektordagi 8 ta mis simlarning YouTube kabellaridagi simlarga kontakt yetib bormaganligi oqibatida bo'ladi. Biz hozir xuddi shunday kabel o'zimizda qo'limizda ushlab turibmiz. Ushbu kabelni hozir mana bunaqangi abjumnoy yordamida qanday qilishimizni ko'rsatib o'tamiz. Bu abjumnoy 3 ta konnektor orqali o'lchanlangan konnektorlarni abjum qilishga mo'ljallangan RJ45, RJ11 kabi konnektorlarni. Buning uchun biz ushbu simimizni kesib olamiz. Diqqat bilan e'tibor bering. Mana konnektorimizni kesib oldik va uni ustidagi simlaridan archib olamiz. Mana ko'rganingizdek, juft-juft bo'lgan 4 ta sim bizda namoyon bo'ldi. Okay. Ko'k simlar, sariq simlar, yashil simlar va jigarrang simlar. Endi biz bu simlarni navbati bilan formuladan foydalangan holatda ulab chiqamiz. Konnektorga ulash uchun tayyorlaymiz. Buning uchun biz bularni alohida qilib ajratib olamiz. Mana tekislab ajratib oldik va uni formula bo'yicha taxlab chiqamiz. Ya'ni bizga och sariq, to'q sariq, undan so'ng och yashil rang, undan so'ng to'q ko'k rang,
Ondan sonra aç kök renk. Ondan sonra tok yeşil. Ondan sonra aç jigar renk ve tok jigar renk. Renklerini bana ketmek ettik de taklap aldık. Ve taklap bunu ortakça joyuna kesip taşlayınız. Abicim ne var bilen? Dikkat bilen karab durayım. Mana bunday qilib abjumlar yordamida kesib olamiz. Mana bu olmos tarafi bilan. To'g'ri kesilganligini yana bir bor qarab chiqamiz. Bizda hozircha formula bilan to'g'ri turibdi va sifatli bo'lgan konnektorimizni tekshirib olganimizdan so'ng unga ulashni ko'ramiz. Ushbu holatda ya'ni quyidagi holatda ulanadi. Diqqat bilan e'tibor bering. Bunaqa emas yoki boshqachasiga emas. Faqat mana shunday tarzda ulanadi. Diqqat bilan qarab turing. Mana kabellarimiz ulandi va uni 3 qismiga qaraymiz. 3 qismida kabellarimiz to'liq oxirgacha yetib kelgan yoki yetib kelmaganligiga e'tibor beramiz. To'liq oxiriga yetib borganidan so'ng ushbu kabelni mustahkamlash uchun RJ45 konnektorimizga abjim qilamiz. Ya'ni ushbu amburimiz orqali. Buning uchun biz quyidagi tartibda hamnaqasiga ulaymiz. Ko'rib turganingizdek orqasidan chiqadi va mana bu ushbu qismni qissash orqali ko'rinadi. Va tekshirib olamiz. Ranglarini tekshirib olamiz. Bizning qilgan abjumimiz juda ham to'g'ri va sifatli bo'ldi. Buni endi bemalol tarmoq kommutatorlarga ulangan holatda yoki ikkita kompyuter bir-biriga ulangan holatda ishlayotgan yoki ishlamayotgan ekanligini tekshirib ko'rishimiz mumkin. Bugun sizlarga o'rgatmoqchi bo'lgan ma'lumotim shular edi. Yana qandaydir sizni qiziqtirgan mavzular bo'yicha savollar bo'ladigan bo'lsa ushbu kanalimga obuna bo'ling va Telegram kanalimizda ma'lumotlardan foydalanib boring. Hozircha xayr, salomat bo'ling.